Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, yurtdoshlarimiz. Biz bugun Gidra kollej yanındamiz. Aktepe Alabaşının arkasında satılan bir xonalı kvartiramız var. Birinci etajda. Kirgakda ko'rib chiqamiz. Oboydan chiqib turibdi. Potoloklarimiz натяжной. Endi oboyni oralari sal ochilgan, hamma narsani aytib o'taylik. Yana ko'rib turganlaringizni ham men ko'rsatamiz. Buni kleylab berib turib o'tsangizlar законный bo'ladi. Oboyni остатка lari ham bor ekan. Просто uyni egasining vaqti yo'q, shuning uchun to'g'ri sotib beraveracak. Agar o'tib sotsa ham qimmat ketadi. Pastlarimiz laminat. Входной eshiklarimiz demir eshiklar ko'rdingizlar. Bu yer lampochkasi kuyibdi, shuning uchun deb ko'rsatib beraveramiz. Vanna tualetimiz круговой kafel bo'lgan. Eshiklarimiz akva. Bu ham kuxnyasi. Kuxnyada yana точка lar tashalgan. Kanalizatsiya точка lar, narsasi bor. Отопления si joyimizni yo'q. Bahasini ekranda yozib qoldiramiz. Orqasi под ofis etsangizlar ham bo'ladi. Yana bu katta ko'cha. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar. Like, подписка kutib qolamiz sizlardan. И bir narsani aytib o'taylik, yoddan chiqmasin. Birinchi etaj o'rtaliq. Угловой emas.